Bugun hammada o'zgacha kayfiyat, o'zgacha shukuh, bayramona taraddudlar. Xatinib tinchimas qahramonlarimiz esa yana izlanishda. Xiva shahridagi Zulayxo Sobirova ham dorixona tashkil qilib, aholiga qulaylik yaratdi. Arzon dorilar sifatliligi bilan xaridorgir. Uning otasi Rustamboy Sobirov va onasi Mehribon Abdullayevalar ham el xizmatidagi insonlar. Ayniqsa Mehribon opamiz shifokor bo'lib faoliyat yuritib kelmoqda. Har bir bemorlar dardiga darmon izlab xalq e'zozdalar. Biz ham ularga el xizmatidan sira charchamang deb qolamiz. Azamat sut korxonasi ham sut va sut mahsulotlar bilan eski qiyot qishloqliklarga namuna. Uning qatiq, qaymoq, tvorog, suzma qishloqlarni hamma birdek sevib iste'mol qiladi. Bugun Azamat yana faoliyatini kengaytirmoqchi. U eng sifatli va arzon mahsulotlarni boshqa mamlakatlarga ham chiqarish rejasida. Omadingizni beraversin deymiz. Xiva shahridagi Jaloliddin Otajonov ham Sheyxlar mahallasida yoshlarni ishli qildi. Bir qator hunarmand bo'laman deganlarga qo'lidagi korini o'rgatdi. MDF temir darvozalarni tayyorlab xalqimizning duosini oldi. Biz ham ana shunday namunali tadbirkorga maqsadlaringiz ushalaversin deymiz. Gandimgonlik Safarbek ham arzon do'mboq jo'jalar hamda tuxum sotuvini tashkil qildi. Yoshlarni ishli qildi. Uning faoliyati ham elga manzur bo'lmoqda. Sifatli va yaroqli go'sht mahsulotlari albatta yaxshi. Shunday tadbirkorlar ayniqsa bayram arafasida aholiga qulayliklarni yaratishi hammani mamnun etadi. Shomahlumlik Sanjarbek ham 3 yildan buyon supermarket, nonvoyxona, tort pishiriqlari, Akfa ayollar saloni, erkaklar saloni, video studiya tashkil qilib, 10 dan ziyod yoshlarni ishli qildi. Ularning barchasi oylik maoshli. Rahbar Sanjarbek endilikda yana faoliyat turini kengaytirib, yanada xalqimiz uchun xizmat qilsam dedi. Shomahlumlik tadbirkorga ilohim o'sha orzularingizga erishavergaysiz deb qolamiz. Xiva shahrida joylashgan Xiva do'koni yonida arzon va sifatli Eron, Turk, Samarqand, Xorazm gilamlarini sotishni tashkil etib yoshlarni ham ishli qildi. Uning ishidan ham hamma mamnunligini bildirishyapti. Xivalik Adolat Devonov ham 4 pishiriqlar pishirishni yo'lga qo'ydi. 100 xilga yaqin mahsulotlari o'z xaridini allaqachon topa bildi. Bundan tashqari unga yaqindan yordam berayotgan Azimboy aka ham qo'li ochiq, saxovatpesha insonlar. U kishi shu yerning o'zida tashlandiq, qarovsiz yotgan binoni obod etib, tikuvchilikni ham tashkil etdi. 10 ga yaqin yoshlarni ishli qildi. Bugun uning niyati yana maktabgacha ta'lim tashkiloti, ishlab chiqarish zavodlari tashkil etish rejasida. Xiva shahrida elektromobil sisi mas'uliyati cheklangan jamiyatga qarashli 777 dorixonasi ham xalqni rozi qilmoqda. Bir qator homiyliklar tashkil etdi. Arzon va sifatli dorilarning sotuvini yo'lga qo'ydi. Bugun uning xayrli ishlariga duolar o'qilmoqda. Unga zafarlar tilaymiz. Xiva shahrida joylashgan Gulmira tort shirinliklari ham barchaga birdek manzur bo'ladigan pishiriqlarni tayyorlamoqda. Shuningdek, bu yerda yoshlarga hunar o'rgatilib kelinayotganligi ko'pchilikning qalbini quvontirmoqda. Ayniqsa bu yerda tayyorlanadigan mazasi o'zgacha tort pishiriqlar ham barchaning nazariga tushgan. Zamonaviy, chiroyli binoda ish olib borishning ham gashti o'zgacha. O'z ishiga mas'uliyatli jamoaga biz ham omadlar tilaymiz. Xiva Gefes sut mahsulotlarini tanimagan kimsa bo'lmasa kerak. Bugun ular faoliyat turini yanada kengaytirdi. Tort, shirinliklar, har xil turdagi pechenyalar tayyorlab, 10 ga yaqin yoshlarni ishli qildi. Yoshlar ham ulardan mamnun. Ayniqsa rahbar Gulnora Kuryozova o'z ishidan elga xizmat qilayotgandan juda mamnun. Ayniqsa er-xotinning bir joyda ish olib borishi barakali bo'lib, bugun ularning faoliyati kundan-kun gullamoqda. Ularga biz ham ulkan zafarlar tilaymiz. Xiva shahridagi Yangiobod mahallasida joylashgan Sharofat shifo dorixonasi ham namunali tashkil etilgan sifatli dori-darmonlardan elning ham ko'ngli shod bo'lmoqda. Tadbirkor Suhrobbek Umirov ham oliy ma'lumotli ishbilarmon. U Xiva shahrida yangilik yaratib, bir emas, 2 ta maktabgacha ta'lim tashkiloti tashkil qildi. Bog'chada ingliz, rus tillarida mashg'ulotlar tashkil etilgan. Shuningdek, alohida 1 yoshdan 5 yoshgacha bolajonlarni ham tarbiyalash yo'lga qo'yilgan. Ha, bundan Suhrobbekning onasi ham mamnun. Maqsuda Sobirovaning quvonchini cheki yo'q. Hukumatimiz yaratgan sharoitlardan mamnun. Bugungi kunda maktabgacha ta'lim tashkilotida 4 mahal ovqat tashkil qilingan. Ayniqsa bu yerning rahbari Suhrobbekning ukasi Doniyorbek Umidov ham tashabbuskorlikda ish yuritmoqda. Oshpazlar esa eng mazali taomlarda tayyorlab jajjilarni xushnud etmoqda. Xavvatanimizga munosib tadbirkorlarga biz ham ulkan muvaffaqiyatlar tilab qolamiz.
Qibal Olazor mahallasida ham dorixona tashkil qilindi. Aholini rozi qilish ilinjida bu harakatlar yaxshi natija berdi. Aholi bundan juda mamnun. Erkinoy Matmurodova bugun yanada arzon dori darmonlarini tashkil qildi. 4 nafar ishchi xodimlarni ish bilan ta'minladi. Doimiy ravishda tartib bilan ishlab, ozodalikka e'tibor berdi. Demak, bu yerda ham ijobiy natijalar o'z natijasini ko'rsatmoqda. Biz ham opaga ulkan zafarlar tilaymiz. Xiva shaharchasidagi G'ovukko'l massivi Lolazor mahallasidagi dunyo shirinliklar rahbari Surayyo Nurullayevaning 40 xil turdagi tort va shirin pechenyalari va har xil turdagi non va non mahsulotlari barchaga birdek manzur bo'lmoqda. Endilikda bu yerda har xil turdagi salatlarni tayyorlashni ham yo'lga qo'yish rejasida. 5 kishi ish bilan ta'minlangan. Viloyat ko'p tarmoqli shifoxona yonidagi Aloy Plus korxonasiga qarashli dorixona ham o'z mijozlarini qalbini zabt etgan dorixonalardan. Rahbar Hamdambek aka Qurbonbayev ham ishni namunali tashkil qilgan. Hamdambek akaning dorixonasida ham dorilar sifatli va arzon. Uning turmush o'rtog'i Mahbuba opa ham dorixonada dorishunos bo'lib ish olib boradi. Ularning farzandlari Rasulbek huquqshunos, San'atbek ota kasbini tanlagan. Dorishunos kenja qizi Anoxon 7-sinf o'quvchisi. Ha, namunali oilaning namunali vakillari ham havas qilsa arzugulik el xizmatida. Biz ham ularning keyingi faoliyatiga omadlar tilaymiz. Sulton Sulaymon salonida ham ish qizg'in. Yoshlar zamon talablariga mos salonda shijoat bilan ish olib bormoqdalar. Xiva shahrida joylashgan salonning kiyim-kechaklari aholiga maqbul bo'lmoqda. Bugun rahbar yanada yangiliklar yaratib, sunnat to'yi arafasidagi bolajonlarga va bo'lajak kelinchaklarga yanada arzon zamonaviy uslubdagi liboslar taqdim etmoqda. Biz ham ularning bundan keyingi ishlariga omadlar tilab qolamiz. Volida tort shirinliklari bilan tanilgan tadbirkorimiz ham Xiva shahrida o'ziga xos shirinliklarni hammaga tortiq qilmoqda. Juda mazali shirinliklar hammaga birdek manzur bo'lmoqda. Yoshlarni hunarli qilib, shirinliklari bilan elni mamnun etayotgan tadbirkor ayolning orzulari hali ko'p. Biz ham ularning bundan keyingi ishlariga muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Bahrom Bobomirzo dorixonasi ham Xonqa tumanliklarga tanilgan dorixonalardandir. 2013-yildan dorixona Ehtirom mahallasida faoliyatini boshlagan bo'lsa, bugun uning faoliyati yanada kengaydi. Ya'ni Boburjon yanada xalqimizga qulaylik yaratish maqsadida tibbiyotda qo'llaniladigan paxtalarni ishlab chiqdi. Oppoqqina momiq paxtalar albatta momiqligi, toza, sifatliligi bilan ajralib turadi. Albatta, Boburjonning bunday tadbirkor bo'lishida uning otasi Bahrom va buvasi Rustam akalarining munosib hissasi bor. Ha, el e'zozidagi tadbirkor oilaga biz ham ulkan zafarlar tilaymiz.